hammaga assalomu alaykum bugun o'tgan darsdagi stringlarni davom ettiramiz va stringlardan eng ko'p ishlatiladigan metodlarimizni tanlab olib o'shalar haqida gaplashamiz Xo'p, stringni metodlarini o'tgan darsda gaplashdik misol uchun mana bu joyda degan so'z bo'lsa uni to upper case qiladigan bo'lsak bu bizga katta arlari qaytaradi agar buni to lower case ga o'zgartirsak kichik arlarda qaytaradi Lower case mana xuddi shunga o'xshagan boshqa bir qancha metodlarimiz bor va shular haqida gaplashamiz bugungi darsda bugungi darsimiz hop so, mana shu metodlar haqida bo'ladi buni ichiga to to upper toloer ham qo'shib qo'ydim hop demak manda let email bor mana bu va shudan eng ko'p qo'llanadigan metodlarini shunga nisbatan qo'llab ko'ramiz demak birinchisi last index of last indeks ofdan biz oldin ko'rgundik first indeks ofni o'zini ko'rguvdik index of ofni o'zini ko'rundik bu bilan nima farqi bor deydigan bo'lsak misol uchun of ofda agar men let op let result teng email nuqta indeks of deydigan bo'lsam va a harfini so'raydigan bo'lsa, menga shu a harfini nechinchi pozitsiyada turganini aniqlab beradi nolinchi misol yoki nolinchimi yoki mana bumi qaysi birini aniqlab beradi hop hozirda indeks of faqat birinchi kelgan elementni pozitsiyasini aytadi consol nuqta log result saqlayman o'taman refresh mana nolinchida turibdi agar man nolni olib tashlaydigan bo'lsam bu nolda yo'q endi mana shuni topadi va bu o'n birinchida turgan bo'ladi mana ya'ni index indek ofni vazifasi birinchida turgan eng en birinchi turgan o'sha pozitsiyadagi xarakterni aniqlash bo'ladi last indeks off shularni ichidan eng oxirdagisini aniqlashni bajaradi buni olib tashlaydigan bo'lsak let result teng emaildan last index of eng oxirgi kelgan misol a harfini top deydigan bo'lsam mana e, konsolga chiqarmadik consol nuqta log result saqlayman o'taman refresh mana 12 ya'ni e, 12 ikkinchida turibdi agar man bar, harfem, 0, 1, 2, 3, tur. a, bu yerda o oh, harfi ham bor bu yerda ham harfi bor misol o harfi 0 nol bir ikki uch to'rt to'rtinchida kelyapti to'rtinchi va beshinchi orasida bu oxirida kelyapti o harfini so'raydigan um, bo'lsam last index bo'lgani uchun eng oxirdigini qaytaradi mana nol e, yoorman o harfi hop o'n mana Ta, biz уже to'rt bilan beshni orasida kutgan narsamiz bas e, o'n yettini aytyapti agar man indeks ofni o'zini ishlatganimda birinchisini qaytargan bo'lardim to'rtinchida turibdi mana demak last index biz so'rayotgan harfni eng oxirida turganini indeks of esa eng birinchi kelganini aniqlab berar ekan ho buni komentariya qilib qo'yamiz bu joyda va pastdan slayde haqida gaplashishni boshlaymiz slaye slayse o'zi biz so'rayotgan bir e, oraliqdagi ma'lumotlarni kesib beradi let uh, result teng email nuqta so op emaildan aytaylik slays qilyapmiz kesyapmiz nolu uh, bergul birdi bu degani a harfi degani agar man consol nuqta logga chiqaradigan bo'lsam rezaltni shu yozish esdan chiqib qolyapti mana a harfini olib kelib beryapti nolu bir oralig'ida qaysi harf, harf bor agar man to'qqizu o'n deydigan bo'lsam o'sha to'qqizu o'ndagi harfni olib kelib beradi oraliqdagi mana bo'lyapti bu hop qanday bilamiz biz to'qqizdami o'ndami o'zi qanday hisoblayapti deydigan bo'lsak oplays hisoblashi mana bunda bo'ladi ho' bu nol bu yerda nol keyin bir keyin ikki keyin uch keyin to'rt keyin besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n to'qqiz va o'n orasidagi harf deydigan bo'lsak bu kuchukcha xuddi shu ko'rinishda davom etib ketaveradi bu slays slaysni yana bir yaxshi tomoni bor agar siz misol birdan bir raqamini o'zini beradigan bo'lsangiz n shu birni beradigan bo'lsangiz bu tomonini olmaydida shu birdan keyin nimaiki bo'lsa hammasini oladi shu qismni oladi undan oldingi qismini olmaydi besh deydigan bo'lsangiz beshdan oldingi qismini oladi undan oldingi qismini olmaydi o'n deydigan bo'lsangiz o'ndan oldingi keyingi qismini oladi uzr oldingi qismlarini olmaydi hozir saqlaydigan bo'lsak misol mana e yani, bu qism bo'lmaydida p emaildan ya'ni mana bu qismini olmaydida mana bu qismini oladi ya'ni shu tomonni oladi khr olyapti a ni olmayapti chunki birinchi harf tashlab ketyapti o'n deydigan bo'lsam mana shdan tashqari baat gmail nuqta comni olyapti bu bizga keyinchalik kerak bo'ladi buni o'sha kommentariya qilib qo'yamiz slays kesib berar ekan sabster ya'ni sabstring bu biroz deprecated, ya'ni eskirganroq usulda lekin kerak bo'ladi hop let result teng emailni nokta sub ustiga man sal chizib qo'ygan bunday qilib to'liqroq ko'rishimiz mumkin nimaga nima bo'lganini hechqisi yo'q ishlatib yuboramiz aytaylik man nolu bergul bir deydigan bo'lsam slaysega o'xshab bu buop consol nuqta log rezultni chiqaraman mən. man ani olib beradi xuddi slaysga o'xshab lekin lekin man to'rtu o'n deydigan bo'lsam nima qiladiop mana bu joyda to'rt bilan o'nni orasidagi o r W e b kuchukchani emas to'rtdan ta qo'shib oladi ya'ni to'rt mana bir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Taqilib oladi va refresh mana ko'ryapmiz o'nta xarakter undan keyin kelyapti ya'ni o hozir hisoblash taxta qolgan bo'lishi mumkin qisqasi so'ralayotgan berilayotgan boshlang'ichdan startdan keyin 10 ta hisoblab oladi ya'ni mana man shu narsani olyapti bu yerda hozir bir ikki uch to'rt besh 6 hisoblaydigan bo'lsak o'nta element chiqadi hisoblash uchun nuqta nima derdik langs mana langs o'nta element olib beryapti bu to'rtdan o'ngacha oltita emas to'rtdan o'nta hisoblab olyapti misol birdan deydigan bo'lsak birdan o'nta hisoblab olardi mana doim o'nta chiqaveradi to'qqiz deydigan bo'lsak to'qqizta hisoblaydi xuddi shu ya'ni to'qqizta hisoblab oladi shunaqa hisoblab oladigan narsa slice dan farqli replace replaye o'zi inglizi tarjima qilganda almashtirish aytaylik let email teng voy uzr result teng email nuqta replace ho'p birorta bir harfni o'zgartirmoqchiman Masalan, uchun boshida kelgan a ni bergul b ga o'zgartirmoqchiman yoki d ga saqlab result console nuqta lokga rezultni chiqaradigan bo'lsak mana boshida kelayotgan ani d qilib qo'yyapti ho replaye so berilayotganl xarakterni on topadida o'nta bo'lsa ham eng birinchi topadi va o'shani d ga o'zgartirib qo'yadi ishi shu okomentariya qilib qo'yamiz uni ham va char at charart slayseni haligi bir versiyasiga o'xshaydi ya'ni slaysni ichiga misol bir qo'yib qo'ysak o'sha birinchidan to keyingi qismni olardi a charart o'sha faqat birinchi harfni oladi ya'ni stringdagi faqat doim birinchi harfni oladi xo'sh let result teng email nuqta charart bu degani doim stringdagi birinchi harf olinadi degan degani mana birinchi harf doim olinyapti agar man boshiga ya'ni mana bu emailni boshiga d harfini qoyib qo'yadigan bo'lsam mana ko'ryapmiz boshidagi d harfini olyapti ya'ni email shunaqa charar shunaqa boshidagi harfni olib beradi bizga doim chararni vazifasi shu ya'ni birinchi harfni ikki xarakterni olib beradi ho toupr as to lower case buni ko'rdik ya'ni let uh, result result ochilgan kommentariya qilib qo'yamiz result bu oson juda ham bilamiz chunki ishlatdik email nuqta to upper case deydigan bo'lsam va consol nuqta lokka rezult chiqaradigan bo'lsam hammasi katta bo'lib chiqadi mana agar man buni to lower deydigan bo'lsam ha hammasi nima bo'lyapti kichkina bo'lyapti tushunarli trim nima qilib beradi trim aytaylik man boshiga mana bunaqa bo'sh qo'yib mana bosh bilan oxiriga hop consol nuqta logni o'ziga emailni chiqaradigan bo'lsak hozir mana boshida bitta joy tashlagan oxirida ham bitta joy tashlagan mana turibdi sezilyapti va agar man let result teng email nuqta trim deydigan bo'lsam bu o'sha boshidagi consol nuqta log result boshidagi joylarni olib tashlaydi mana hozir boshida ni joyi yo'q mana ko'ryapmiz umuman joyi yo'q bundan bilishimiz mumkin nuqta lenges deydigan bo'lsam va emailni nuqta lengas deydigan bo'lsam hozir ikkalasida ikki xil mana bunda o'n to'qqiz ya'ni trim tozalab yuboryapti bunda rezultni a bunda o'zida um, bor bu ham bizga hali inputlar bilan ishlaganimiz juda ko'p kerak bo'ladi ho'p keyingisi splaye hop spliye hozircha biroz tushunar tushunmasligingiz mumkin lekin o xotirada saqlab qolish uchun yozyapman lekin bunchalik ham tushunarli deb o'ylamayman agar birinchi marta erray tushunchasini ko'rayotgan bo'lsangiz <coughs> red result teng email nuqta <coughs> splace eh, split mana bu split va consol nuqta lokka shu yerdagi rezultni chiqaramiz va saqlab ko'radigan bo'lsak bizga mana erray ko'rinishida qaytaryapti agar man buni qo'shtiroq tashlab bitta bo'sh joy tashlaydigan bo'lsam bo'sh joylarni mana olib beryapti tepada bo'sh joylar qolib ketgan b qo'yadigan bo'lsak va mana buni orasida de bitta bo'sh qilib qo'yadigan bo'lsak ya'ni shunchaki qo'shinni qo'yi qo'yadigan bo'lsak bizga har bir elementimizni erre qilib bo'lib qaytaradi ho'p agar e, siz shunchaki a harfi deydigan bo'lsangiz faqat a harflarini o'zini olib tashlab mana sizga err qilib beradi shunga o'xshagan narsa bu haqida keyinroq gaplashamiz op hozircha asosiy e, r er string metodlari shular ana endi keyingi darslarda number va boshqa tiplarni ham o'rganishga o'rganishda davom etamiz